28 noyabr kuni boshlangan ochiq sud majlisi bugun o'z nihoyasiga yetdi. Buxoro viloyat sudi binosida 2022 yil 1-2 iyul kunlari Nukus shahrida ommaviy tartibsizliklarni yuzaga keltirishda ayblanayotgan 22 nafar sudlanuvchilarga oid jinoyat ishini ko'rib chiqish yakuni bo'yicha sud qarori e'lon qilindi. Ushbu jinoyat ishi Qoraqalpog'iston Respublikasi sudining jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'ati sudyasi Yelubay Abibullayev raisligida 1-instansiya sudda ko'rib chiqildi. 2 oy davomida ochiq sud majlislarida jarayonlarni bevosita kuzatish va yoritib borish uchun ommaviy axborot vositalari vakillariga barcha sharoitlar yaratib berildi. Sud jarayonlari borishida ochiqlik va shaffoflik ta'minlandi. Sud hukmi e'lon qilish jarayonlari ham jurnalist va blogerlar uchun ochiq tarzda tashkil etildi. Shu bilan birga ombudsman tomonidan tuzilgan mustaqil komissiya Qoraqalpoq voqealariga aloqador shaxslarga nisbatan tergov va sud jarayonlarini sinchkovlik bilan kuzatdi. Bordi. Komissiya tomonidan jamoatchilik vakillari bilan birgalikda tergov izolyatori va jazo o'tash muassasalariga monitoring tashriflar yo'lga qo'yilgani natijasida ularning tashabbusi bilan 107 nafar sudlanuvchiga nisbatan qamoq bilan bog'liq jazo turi olib tashlandi. Tergov va sud jarayonlaridan mustaqil komissiya tomonidan xalqaro tashkilotlar, diplomatik vakolatxonalar vakillari so'rovlari asosida har bir holat o'rganib chiqildi. Sudlanuvchilarning har bir iltimoslari inobatga olinib, qonun ustuvorligini ta'minlashda insoniylik tamoyili qo'llanildi. E'lon qilingan sud hukmiga ko'ra Özbekistan Respublikası hakkında hüküm 2023 yılı 31 yanvar Buxoro qalası. Qoraqalpog'iston Respublikası sudunun cinayet işleri boyunca sudlar kollegiyası Buxoro viloyat sudunun sud majlisleri zalında açık sud majlisinde videokonferans baylanış rejiminde kastek tergov uyumu tarafından ayblanuvchi Tajimuratov, Qalqanova, Qurbanov, Smetullayev, Yemuratov, Qadirbergenov, Setniyazov, Nuradinov, Medetov, Naipov, Bekmuratov, Kayipov, Kenjebayev, Dokumbetov, Sikimov, Shamshetov, Kalilayev, Nurniyazov, Kalimov, Sultanmuratov, Emirxanov, Shuningdek, sudlanuvchilar Nurlan Sultanmuratov 3 yil, Polat Nurniyazov 4 yil, Qahramon Saitimov 5 yil, Saipnazar Kalimov 6 yil, Polat Shamshetov 6 yil, Amirbek Adelbekov 7 yil, Baxtiyor Qadirbergenov 7 yil, Saidabulla Medetov 7 yil, Razbek Bekmuratov 8 yil, Sultanbek Kayipov 8 yil, Davlatmurod Jaymuratov 8 yil, Bayram Saitniyazov 8 yil, Alabay Tokimbetov 8 yil 6 oy ozodlikdan mahrum qilish jazolariga sudlandilar. Davlatmurod Jumuratov 16 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosiga sudlanib, jazoning dastlabki 2 yilini turmada, qolgan qismini qattiq tartibli koloniyada o'tash belgilandi. Ma'lumki, konstitutsiyamizning 18-moddasida O'zbekiston Respublikasida barcha fuqarolar bir xil huquq va erkinliklarga ega bo'lib, jinsi, irqi, millati, tili, dini, ijtimoiy kelib chiqishi, e'tiqodi, shaxsi va ijtimoiy mavqeidan qat'iy nazar qonun oldida teng ekanligi mustahkamlab qo'yilgan. Shunga asosan, Qoraqalpoq voqealariga aloqador shaxslarga nisbatan insonparvarlik tamoyili qo'llanilishiga erishildi. Ozodlikni cheklash jazosiga sudlangan Azamat Nuradinov, Ahmed Smetullayev va Azamat Turdanovlar sud zalidan ozod qilindi. Chunki uni pushaymonman. Men pushaymonligim inobatga olib, bu hurmatli prezidentimizning boshchilarining bergan imkoniyati deb bilaman. Qilgan ishimdan qattiq pushaymonman. Yo'q, qilgan xatolarimni to'g'rilab, xudo xohlasa kelishikda O'zbekistonning namsori uchun kurashuvchi sportchilar tayyorlab, qilgan xatolarni to'g'rilashga harakat qilaman, xudo xohlasa. Lolagul Qilixanovaga ham qo'llanilgan jazo choralari Jinoyat kodeksining 72-moddasiga asosan 3 yil sinov muddati bilan shartli deb belgilanib, sud zalidan qamoqdan ozod qilindi. Biz nima deydi? Boshda tushunmadik-da, konstitutsiya deb chiqdi-da, haqqani aytish kerak bu konstitutsiya deb chiqdi, biz bilmadik. Buning qaraz niyati borini bilmadik. Bizlarga Davletmurod aytdi, nizomli miting o'tkazibotman deb. Video murojaat bilan ham qattiq ham chiqdim. Nizomli bo'ladi, bu jinoyat emas deb. Biz Akvan ishini kirgandan keyin bu jinoyat degan bir tushunib yetdim men. Sudya adil shishim qaror etdi deb o'ylayman. Hamma intimosnomalarimizni hammasini ko'rib bordi vaqtinda. Sudyaga pretenziyam yo'q. Bundan tashqari sodir etilgan jinoyatlar oqibatida yetkazilgan 6.8 milliard so'mdan ortiq zararning 256 million so'mi qoplanganligi inobatga olinib, qoplanmagan 6.5 milliard so'mdan ziyod miqdordagi moddiy zararni sudlanganlardan solidar tartibda undirish, o'zlashtirish yo'li bilan talon-taroj qilingan 228 million so'm zararni Davlatmurod Tajimurodovdan undirish, sudlanganlarga tegishli bo'lib jinoyat ishi doirasida xatlovga olingan mol-mulklarni keltirilgan zararni qoplashga qaratish belgilandi. Shuningdek, jinoyat ishini tergov qilish davomida yo'l qo'yilgan ayrim xato kamchiliklarga nisbatan xususiy ajrim chiqarildi.